Yoshlar teleradio kanalida avtopatrul dasturi o'z namoyishini boshladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhalarni keyingi daqiqalar davomida tomosha qilish imkoniga egasiz. Demak, yoshlardan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tasdiqlab berilgan reja dastur asosida Samarqand viloyatida ham qator profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bugun yo'llarda uchrayotgan qoidabuzarliklar, ularning kelib chiqish sabablari hamda oqibatlari xususida bo'lib o'tmoqda. Samarqand tumanidagi Sitora bolalar yozgi dam olish oromgohida bo'lib o'tgan targ'ibot tadbirida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan yo'l harakati qoidalari to'g'risida keng va batafsil ma'lumotlar berildi. Shuningdek, targ'ibot tadbirlari oromgoh dam oluvchilari bilan savol-javob va bahs-munozara tartibida olib borildi. Bugun voyaga yetmaganlar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari hamda ularning kelib chiqishi va ayanchli oqibatlari ham aytib o'tildi. Ularni yanada ogoh va sergaklikka chorlovchi bukletlar tarqatildi. Qoidalarni buzmaslikka, ehtiyot bo'lib harakatlanishga doir videorolik namoyish etildi. Mana bizning istoral bolalar oromgohimizga yo'l patrul xizmati xodimlari kelib, bizga yetarli tushunchalar berildi va targ'ibot bukletlaridan bizga yo'l harakat qoidalariga amal qilishimizga bukletlar berishdi. Biz o'zimizga yetarli tushunchalar oldik. Yo'l patrul xodimlari kelib, ularga yo'l qoidalari bo'yicha har xil tushunchalar berishdi. Yo'ldan qanday qilib o'tish va shunga o'xshagan tadbirlar bo'lib o'tdi. Shundan bir xulosa qilish mumkinki, ular oromgoh tugagandan keyin uyiga borganda yo'llardan o'tish va shunga o'xshagan qoida qonunga rioya qilishni yaxshilab o'zlariga bilib olishdi. Yo'l patrul xodimlariga rahmatlar aytamiz. Mana shunaqa tadbirlar ko'proq bo'lsin, bolalarga shunaqa tushunchalar berilsin. Yo'l intizomni yoqtiradi. Unda qoidaga amal qilmaslikning oqibati qanday yakun topishi dam oluvchi yoshlarga yana bir bor tushuntirildi. Shunday ekan, yo'llarda ehtiyotkorlik bilan harakatlanaylik. 5-avgustdan 14-avgustga qadar bo'lib o'tishi belgilangan test jarayonlarida xavfsizlikni ta'minlash va jamoat tartibini saqlash ishlariga Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda Milliy gvardiya xodimlari safarbar etildi. Viloyatning 5 manzilida, ya'ni Samarqand shahridagi Sattepo maskani, Kimyogarlar qo'rg'oni, Lokomotiv stadioni hamda Samarqand va Jomboy tumanlarida o'tkazilayotgan jarayonlar 2 smenada bo'lib o'tib, test sinovlarida qatnashayotgan kishilarga barcha sharoitlar yaratib berilgan. Jarayonlar karantin talablari asosida tashkil etilgan hamda har bir holatni kameralar orqali kuzatib borish imkoniyati ham mavjud bo'ldi. Imtihon bo'layotgan maskanlar va ularning atrofidagi yo'llar Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tartibga solindi. Imtihonlarga kirayotgan har bir o'g'il-qizlar Ichki ishlar xodim va xodimalari tomonidan sinchkovlik bilan tekshirildi. Test imtihonlarining adolatli o'tishi haqiqiy bilimli va iqtidorli yoshlarni o'qishga qabul qilish demak. Ular jamiyat rivoji hamda mamlakat taraqqiyoti uchun xizmat qilishadi. Ammo og'irning ustidan, yengilning ostidan o'tadigan dangasa va bilimsiz yoshlarning borligi kishi ta'bini xira qiladi. Samarqand shahrining Lokomotiv stadionida bo'lib o'tayotgan test sinovlarga telefon apparatini ichki kiyimlari orasida olib o'tayotgan 31 yoshli ayol qo'lga tushdi. Shuningdek, Jomboy tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi o'yingohida bo'lib o'tayotgan jarayonlarda ham 2 nafar abituriyentlar noto'g'ri yo'llar bilan imtihonlarga kirishga harakat qilishgan. Ular ham ichki ishlar xodimlari tomonidan aniqlangan va tegishli tartibda ushlangan. Test jarayonlari boshlanganidan buyon abituriyentlarning bu kabi noto'g'ri urinishlari 15 ta holatda qayd etildi. Hurmatli abituriyentlar, test sinovlariga kirishda o'z bilimingizga ishonib kirishingizni tavsiya etamiz. Agar siz har xil noto'g'ri yo'llar bilan test jarayonlariga kirishga harakat qilsangiz, ushbu holat agarda ichki ishlar xodimlari tomonidan aniqlangan taqdirda siz test sinovlaridan chetlashtirilib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy javobgarlikka tortilishingiz to'g'risida ogohlantiramiz. Test imtihonlarini ko'ngildagidek o'tkazish uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasining boshqa sohaviy xizmat vakillari ham jalb etilgan. Ular bu kabi holatlarning oldini olib, sinovlarni adolatli o'tishi uchun xizmat qilishmoqda. Test imtihonlari 14-avgustga qadar bo'lib o'tdi.
Juma yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni munosabati bilan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari eng chekka hududlardan biri bo'lgan Gurlan tumanining Soxtiyon qishlog'i, Chakkala mahallasiga tashrif buyurishib, aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib bordilar. Uydan bir qadam tashqariga chiqqan fuqaro xoh piyoda, xoh haydovchi bo'lsin, barchasi harakat ishtirokchisi sanaladi. Harakat ishtirokchilari yo'llarda yo'l harakati qoidalariga to'liq amal qilishlari esa ularning o'z oilalari bag'riga sog'-omon yetib borishlarini ta'minlaydi. Gurlan tumanida o'tkazilgan targ'ibot tadbiri davomida keltirib o'tilgan misollar bilan bir qatorda aholiga nafaqat serqatnov yo'llarda, balki mahallalarning ichki yo'llarida harakat chog'ida ham hushyor bo'lishlari, ayniqsa bolalarni qarovsiz qoldirmasliklari, voyaga yetmagan farzandlarning avtotransport boshqarishlariga yo'l qo'ymasliklari va tungi paytda bemaqsad ko'chalarda harakatlanmasliklari yuzasidan ogohlikka chaqirildi. Farzandimizga avvalo ras boshqarish huquqini ega hujjatlari yo'qmi, shunga transport vositasini bermasligimiz kerak. Yoshlarimizni shu mashina haydayotgan vaqti, mashina bergan vaqtimizda shuni bir nazoratini olib, katta bir chora ko'rib borsak, shunda ayashda yo'l transport hodisalarini oldini olamiz degan umidimiz ham bor, asayam bo'ladi u narsa. Navbatdagi yig'ilish Qo'shko'pir tumanining Xosyon qishlog'idagi Tagalak mahallasida o'tkazilgan targ'ibot tadbiriga to'g'ri keldi. Unda yig'ilganlarga tushuntirishlar berilib, haydovchilarga spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqarmaslik, tezlikni me'yordan oshirmaslik lozimligi ta'kidlandi. Piyodalarga yo'lning belgilangan qismlaridangina harakatlanishlari, svetofor ishoralariga to'liq amal qilishlari tushuntirildi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilish nafaqat o'zlari, balki o'zgalarning hayotini ham asrash muhimligi uchun hayotiy misollar keltirildi. Tadbir yakunida fuqarolar sohaga doir o'zlarini qiziqtirgan savollarga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan javob oldilar. Respublikamiz hududida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari tahlillari shuni ko'rsatmoqdaki, shaharlararo va viloyatlararo harakatlanuvchi avtotransport vositalari haydovchilarining o'z vaqtida dam olmasliklari, ruhiy yoki jismoniy zo'riqish sababli uxlab qolish oqibatida sodir etilayotgani aniqlangan. Aynan shunday holatlarning oldini olish maqsadida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan blokpost va yo'l patrul xizmati maskanlarida haydovchilar o'rtasida tushuntirish ishlari, profilaktik targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, boshqa harakat ishtirokchilarini ham hushyorlikka chorlash maqsadida doimiy ravishda ommaviy axborot vositalari orqali namoyish qilib kelinmoqda. Shaharlararo, viloyatlararo qatnovdan har bir haydovchiga tungi paytda uxlab qolmaslik, charchoqlik holati his qilganimizda xavfsiz joyga o'tib dam olishlari bo'yicha tushuntirish ishlari, targ'ibot ishlari olib borib turibmiz. Shuncha e'tiborli bo'lishingiz kerak, yo'l harakati qoidalarini amal qilishingiz kerak. Haydovchi charchoqlik holatini his qilsangiz, belgilangan tartibda xavfsiz joyga o'tib dam olib olishingiz mumkin. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Haydovchilarga uzoq yo'lga chiqishdan oldin to'yib uxlashlari, avtotransportni boshqarishda va yo'lga chiqishdan oldin o'zlariga nisbatan ruhiy bosim o'tkazilishiga, depressiya holatiga tushishlarga yo'l qo'ymasliklari, agar o'zlarining psixologik holatlaridan qoniqmagan taqdirlarda transport vositasini boshqarishni keyinroqqa qoldirishlari zarurligi aytildi. Bu orqali esa o'zlari va o'zgalarning hayotini asrab qolishlari hayotiy misollar yordamida tushuntirildi. Shuningdek, shaharlararo va viloyatlararo harakatlanish chog'ida haydovchilarning uxlab olishlari uchun moslashtirilgan joylar mavjudligi, o'zlarida uyqu yoki charchoqni sezgan paytda qizg'anilmagan 30 daqiqa evaziga o'zlari va o'zgalarning yana qanchadir yillik umrlarini asrab qolishlari mumkinligi ta'kidlandi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda doimiy ravishda profilaktik suhbatlar davom ettirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 2-qismiga ko'ra, haydovchilarning belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tkazilmagan yoki majburiy texnik ko'rikdan o'tkazilmagan yoxud foydalanish man etiladigan darajadagi nosozligi bo'lgan yoki qonun hujjatlarida belgilangan tartibda favqulodda vaziyatlarda oynani sindirish uchun foydalaniladigan bolg'a bilan jihozlanmagan, o't o'chirgich, tibbiyot qutichasi, avariya holatida to'xtaganligini bildiruvchi belgi va nur qaytargichli kamzur bilan butlanmagan, xuddi shuningdek, ishlayotganda tashqariga ifloslantiruvchi moddalar chiqarish miqdori, shuningdek, shovqin darajasi belgilangan normalardan ortiq bo'lgan transport vositalarini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qism miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz.
Xorazm viloyati hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, qo'pol qoidabuzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olish maqsadida reyd tadbirlarining navbatdagisi Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahrida o'tkazildi. Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 12-bandini asosan, ya'ni harakat davomida uyali qo'l telefonidan foydalanganingiz uchun belgilangan tartibda ma'muriy jazo rasmiylashtiriladi. E'tiborli bo'ling. Sizni tibbiy ko'rikka taklif qilamiz. Borasizmi bizlar bilan? Buni yetkazmaydi. Marhamat, spirtli ichimlik hidi kelganim o'tdi-da. Oqshom voyga bormasin kechirasiz. Oqshom spirtli ichimlik iste'mol qildingizmi? Sizni tibbiy ko'rikka taklif etamiz. Marhamat. Hurmatli haydovchi, sizni Urganch shahar Baynalminalchi ko'chasida, ya'ni piyoda yo'l berminganingiz uchun yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatdi. To'xtatishda, ya'ni hujjatlaringizni tekshirish jarayonida, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish jarayonida og'zingizdan spirtli ichimlik hidi kelib turgani uchun tibbiy ko'rikka taklif etdik. Tibbiy ko'rik natijalaridan ko'ra, mana alkotestda moslamasida sizni spirtli ichimlik iste'mol qilganligingiz aniqlanib turibdi. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 131-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Spirtli ichimlik iste'mol qilishning oqibati biror bir yo'l transport hodisasi yo biror bir o'zingiz tan jarohati olish yo bir boshqa holatlar keltirib chiqarishi mumkin-ku. Bir o'zingiz to'g'ri xulosa qilmadingizmi? Oilangiz bor, farzandlaringiz bor, to'g'rimi? Bemalol spirtli ichimlik iste'mol qilib, transport vositasini boshqarib yursiz. Transport vositangiz vaqtinchalik jarimani qo'yib turamiz. E'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini qat'iy ravishda amal qiling. E'tirozingiz bormi bizga nisbatan? Harakat davomida uyali aloqa vositasidan foydalanish mumkin emasligini bilasiz, to'g'rimi? Yo'l harakati qoidalaridan belgilab berilgan. Harakat davomida uyali qo'l telefonidan foydalanish mumkin emas. Chalg'itadi. Biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Shu qoidaga amal qilmasdan harakatlanib ketganingiz uchun belgilangan tartibda yo'l harakati qoidalarining 12-bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, hurmatli haydovchi. Yana o'zingizdan yaxshingiz katta ekan, shu bir farzandlaringizga bir o'rnak bo'ling, iltimos sizdan. Lavhalarimizni ko'rsatishdan maqsad harakat ishtirokchilarining madaniyatli bo'lishlari, yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash, bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining oldini olishdan iborat. Shunday ekan, yo'l qoidasi umr foydasi ekanini aslo unutmang. Piyodalar hamda velosiped haydovchilari takror-takror aytilishiga qaramay, hamon qoidalarni muttasil ravishda buzib kelishmoqda. Buning natijasi esa juda ham ayanchli yakun topadi. Misol tariqasida Toshkent viloyatining Piskent tumanida ketma-ket sodir bo'lgan aynan piyoda va velosiped haydovchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini ko'rsatish mumkin. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida aynan Piskent tumanida maxsus tadbir o'tkazishdi. Bu tadbir davomida yo'l harakat qoidalariga nisbatan bepisand bo'layotgan piyodalar hamda velosiped haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Hurmatli velosipedchilar, sizlarni to'xtatishimizdan asosiy maqsad hozir mana harakatlanib kelyapsizlar-da piyodalar o'tish joyi, to'g'rimi? Piyodalar o'tish joyidan qanaqa harakatlanish kerak velosipedchi? Tushib o'tish kerak. Sizlar nima qildinglar? Yurib o'tib keldinglar. Bu qoida buzarlikmi? Qoida buzarlik, to'g'rimi? Nimaga bu nima sizlarga sabab bo'yapti? Yo'q, rostdan shoshilishdan. Endi Toshkent viloyatida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini tahlil qilganimizda 22% avariyamiz aynan velosipedchilar ishtirokida sodir bo'yapti. Ko'ryapsiz, to'g'rimi? Kuni kecha ham Piskent tumanida bir yosh qizchani Damas rusumli avtobus urib ketdi, mana tan jarohati olib, bolnisaga tushdi. Agar yana shunaqa holatlar takrorlansa, qoidabuzarlik bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Qoidabuzarlarning aksariyati inspektorlar turgan vaqtdagina qoidalarga amal qilishadi. Boshqa paytlarda esa ular hamishadagidek beparvo bo'lib, ehtiyotkorlikni unutishadi. Na harakat vaqtida naushnikdan foydalanib kelyapsiz, to'g'rimi? Tilvon bo'lib qolsa-da, to'xtash kerak-da, gaplashish kerak. Aka, endi hamma narsani, masalan, yo'li bor, yo'rig'i bor, qoidasi bor, qonuni bor. Yo'l harakati qoidalariga bundan keyin amal qiling. Avtomobil yo'llaridagi mana bu holatlarni har kuni, har joyda, har lahzada ko'raverib, ko'zlar o'rganib ketdi. Go'yoki bu odatiy holdek, shunday yurish qonuniydek tuyuladigan bo'lib qoldi. Ammo bu aldamchi hissiyot
Bu ehtiyotsizlik, qoidalarni mensimaslik, uning talablarini bajarmaslikdir. Sizni oddiygina qoida buzarligingiz, oddiygina masalan bilmaslik yoki biron bir esdan chiqarib qolish bo'lishi mumkin. Lekin buni oqibatida sodir bo'lishi mumkin yo'l transport hodisalari bor. Sizni hayotingizga, boshqalar hayotiga xavf tug'diradi. Piyodalar o'tish joyida harakatlanayotgan piyodani transport vositasi harakatlanayotgan odam uni tezligini biladi, shuni inobatga olib harakatlanadi. Siz katta tezlikda ko'rinmasdan chiqib kelsangiz, sizni haydovchi urib yuborishi mumkin. Tushunarlimi, hurmatli? Tushunarli. Sizga nisbatan hozir O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 138-chi moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Tushundingizmi? Belgilangan jarima o'z vaqtida to'lab qo'yiladi. Ha, ba'zan o'zimizni taqdir hukmiga osongina tashlab qo'yaveramiz. Bu yurishimiz xavfli ekanligini, u nafaqat o'zimizga, balki atrofdagilarga ham salbiy ta'sir ko'rsatishini o'ylab ham ko'rmaymiz. Yo'lni kesib o'tishda xavfli holatlarni yuzaga keltirayotganlar orasida velosiped haydovchilari ham bor. Velosiped boshqarishning ham o'z qoidalari, talablari mavjud. Ularga amal qilmaslik esa ko'ngilsiz holatlarni, og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaradi. Afsuski, buni tushunmaydigan o'ta mas'uliyatsiz velosiped haydovchilari oramizda hamon uchrab turibdi. O'tgan 3 kun davomida Toshkent viloyatining Piskent tumanida piyodalar va velosipedchilar ishtirokida 4 yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ushbu yo'l transport hodisalari natijasida 4 nafar fuqaroimiz tan jarohatlari olib, Piskent tuman markaziy shifoxonasiga yotqizildi. Ushbu yo'l transport hodisalari tahlil qilinganda piyodalar va velosipedchilar tomonidan sodir etiladigan qoidabuzarliklar asosiy yo'l transport hodisalarining sababi bo'lib kelmoqda. Shuning uchun ham Toshkent viloyatining Piskent tumanida velosipedchilar va piyodalar qoidabuzarliklari bo'yicha reydlar o'tkazilib, ushbu reydlar davomida bir necha qoidabuzarliklarga choralar ko'rdi va kerakli profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Haq gap, hamma narsa o'zimizga va qoidalarga nisbatan bo'ladigan ongli ravishdagi munosabatimizga bog'liq. Shunday ekan, yo'lda hamisha hushyor va sergak bo'laylik. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ayni chog'da hududlarda yo'l transport hodisalarining oldini olish, yo'lovchi va haydovchilar xavfsizligini ta'minlash maqsadida qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ana shunday tadbirlarning navbatdagisi Buxoro tumani hududida joylashgan harbiy qismda tashkil etildi. Harbiy xizmatchilar hamda Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari ishtirokida yo'l harakati qoidalariga kiritilgan so'nggi o'zgarishlar va yangiliklar yuzasidan o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Harbiy qism xizmatchilari bilan yo'l harakati qoidalari yuzasidan targ'ibot tadbiri davomida xodimlar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar ham muhokama etildi. Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari va ularning kelib chiqish omillari xizmatchilarga yetkazildi. Tadbir ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga to'liq javob olishdi. Respublikamiz hududida 2021-yilning 31-iyul kuni Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida yo'lovchi tashuvchi avtobus ishtirokida sodir bo'lgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining muhokamasi Buxoro viloyatining yirik avtokorxonalarida va barcha avtoshoh bekatlarida muhokama etildi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari barcha turdagi avtobus haydovchilariga respublikamiz hududida sodir bo'lgan holat bo'yicha tegishli tushuntirishlar berishdi. Buxoro Toshkent yo'nalishi avtobusni aytaman. Sizga yangi xodimlari kelib tushuntirdi. Har 4 soatga to'xtab dam olishingiz kerak. Ortiqcha odam olmaslik, kechqurun haydamaslik, tezlik oshirmaslik. Yo'lga chiqqan paytda 55 ta odam bizning qo'limizga sog'salomat yetib manzilgacha tushishimiz kerak. Shundan so'ng bu kabi hodisalarning sodir bo'lishining oldini olish va kelgusida har bir avtobusni boshqaruvchi haydovchilar nimalarga e'tiborli bo'lishlari va har doim yo'lovchi tashishda avtobusni boshqarishda o'ta hushyor va sergak holda turishlari lozimligi ta'kidlab o'tildi. Harakat qatnashchilari o'z ulovlariga o'tirishdan oldin uning texnik holatini albatta nazoratdan o'tkazishlari, nosoz avtomashinalarni boshqarmasliklari, yo'lga otlanishdan oldin o'zlarini ham ruhiy va jismoniy holatlarini to'g'ri baholab borishlari maqsadga muvofiqdir. Bir lahzalik beparvolik mana shunday mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkin. Buni yoddan chiqarmang.
O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 9-mart kunidagi transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibini takomillashtirishga doir qo'shma chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Ta'kidlash lozim, bu borada Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan yengil avtotransport vositalarining texnik holatini tekshirish amaliyoti va samaradorligini doimiy monitoringini yuritishga alohida e'tibor qaratildi. Aytish mumkinki, ayni murakkab vaziyatda amalga oshirilayotgan ushbu sa'y-harakatlar avvalo har bir avtomashinaning texnik jihatdan sozligini ta'minlashga va bu bilan esa yo'l transport hodisalarining oldini olishga, aholi salomatligini asrashga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Shu bois masalaning asl mohiyatini anglab yetgan fuqarolar o'zlari va boshqa harakat ishtirokchilarining taqdiriga befarq bo'lmagan holda ixtiyoriy ravishda mashinalarni texnik ko'rikdan o'tkazishlari lozim bo'ladi. Albatta, avtomashinani nosoz holatda boshqarish qanday oqibatlarga olib kelishini ortiqcha izohlashga hojat bo'lmasa kerak. Tahlillarga ko'ra, aksariyat avtoavariyalarning kelib chiqishi aynan shu omilga bog'liqdir. Hurmatli fuqarolar, transport vositangizni o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazing. Texnik ko'rikdan o'tkazish Vazirlar Mahkamasining 125-sonli qaroriga asosan tadbirkorlik subyektlariga o'tkazilgan. Hozirgi kunda Buxoro shahar hududida 3 ta diagnostika markazlari mavjud bo'lib, ushbu diagnostika markazlari o'z faoliyatini yuritib bormoqda. Jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifali yengil avtotransport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish faqat tadbirkorlik subyektlari diagnostika markazlarida amalga oshiriladi. Hurmatli fuqarolar, bu orqali siz avtomashinangizning texnik sozligiga to'liq ishonch hosil qilib, ortiqcha ovoragarchilikdan xalos bo'lasiz. Vaqtingizni tejagan holda transport vositangizni qayta ro'yxatdan o'tkazish imkoniga ega bo'lasiz. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro viloyatida hozirda 200 mingdan ortiq avtomashina mavjud. Bugungi kunga qadar ularning deyarli teng yarmi texnik ko'rikdan o'tmagan. Demak, har ikkita avtomashinadan bittasining texnik soz holatda ekaniga kafolat mavjud emas. Tabiiyki, bu jarayon yuzaga kelishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining xavfini yanada oshiradi. Shundan xulosa qilib, bugun har bir haydovchi avtomashinasini nazoratdan o'tkazsa, bu bilan o'zi va atrofdagilarning oldidagi burchini ado etgan bo'ladi. Yo'l harakati xavfsizligiga rioya qilish bugun har birimizning asosiy vazifalarimizdan biri. Xoh piyoda bo'lib, xoh avtomashinada harakatlanaylik, avvalo hushyor va ogoh bo'lish, belgilangan talab va qoidalarga rioya qilishgina bizni ko'ngilsiz hodisalardan, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xavfdan asraydi. Ammo shunga qaramay, boshqa omillarga chalg'ish, yo'lning qatnov qismida piyodalarni ko'rganda hushyorlikni oshirmaslik hamda harakat ishtirokchilarining e'tiborsizligi natijasida Kogon tumanida yana bir yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. 2021-yilning 23-iyul kuni soat 21:00 Kobalt rusumli avtomashina haydovchisi Kogon tumani Namuna mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi 4R69-sonli avtomobil yo'lining 10-kilometriga yetganda velosiped boshqarib borayotgan fuqaroni transport vositasining old qismi bilan urish natijasida yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Mazkur hodisa viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari hamda Kogon tumani Ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi boshlig'i va tegishli mutaxassislar ishtirokida haydovchining yashash manzilida bu mahallada istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan birgalikda muhokama etilib, mazkur ko'ngilsizlikning kelib chiqish sababi, unga yaratilgan shart-sharoitlar soha xodimlari tomonidan atroflicha o'rganib chiqildi. Kelgusida bu kabi holatlarni takrorlamaslik choralari ko'rildi. Holatdan kelib chiqqan holda Kogon tumani hududida yo'l patrul xizmat otryadining 5 ta harakatdagi mobil ekipajlari tuman hududi bo'ylab kechayu kunduz xizmatga jalb etilishi ta'minlandi. Shuningdek, qo'shimcha ravishda 3 ta ko'chma fotoradar mobil ekipajlar tomonidan xizmat vaqtida foydalanishi yo'lga qo'yildi. Haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida Kogon tumani hududida joylashgan avtoshoh bekatlarida, aholi gavjum joylarida alohida profilaktik suhbatlar olib borildi. Kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan hodisalarning oldini olish va unga ko'maklashuvchi sabablarni bartaraf etish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilandi. Xavf-xatar xabarsiz keladi.
kutilmaganda arzimagan e'tiborsizlik kishini mudhish oqibatlarga ro'baro' qilishi mumkin. Joriy yilning 29-iyul kuni soat 11:17 Olot tumani hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M37 Samarqand-Buxoro-Turkmanboshi avtomobil yo'lining 336-kilometrida ikkita Cobalt avtomashinasining o'zaro to'qnashuvi oqibatida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Oqibatda bir nafar yo'lovchi tan jarohati olib, Olot tuman shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markaziga yotqizildi. Haydovchilarning e'tiborsizligi ortidan bir nafar fuqaroning sog'ligiga jiddiy zarar yetdi. Shunday ekan, avvalo har birimiz atrofdagilarga va qonun qoidalarga hurmat bilan munosabatda bo'lishimiz davr taqozosi. Holat yuzasidan voqea joyida yo'l patrul xizmati va profilaktika inspektorlari, mahalla faollari bilan targ'ibot tadbiri o'tkazilib, bunday turdagi hodisalarning oldini olishda nimalarga ahamiyat qaratish lozimligi alohida o'qitildi. Albatta, bu kabi profilaktik tadbirlar kelgusida sodir etilishi ehtimoli mavjud bo'lgan xavfga qarshi munosib himoya vazifasini o'tashi aniq, ammo yuzaga kelgan voqeaning asorati jarohatlangan fuqaroning qalbidagi eng katta dard bo'ladi desak, mubolag'a emas. Shunday ekan, o'z taqdirimizga e'tiborsiz bo'lishga hech birimizning haqqimiz yo'q. Statistik ma'lumotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, ba'zi hollarda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyga yo'l patrul xizmat xodimlarining yoki bemorlar yoniga tez tibbiy yordam xizmatining yoki yong'in sodir bo'lgan joyga o't o'chirish xizmatining kechikib borish holatlari yo'llarda boshqa haydovchilar tomonidan mazkur transport vositalarining to'siqsiz o'tib ketishiga xalaqit berish holatlari sabab bo'lmoqda. Dasturimiz davomida maxsus transport vositalarining imtiyozlari haqida so'z yuritamiz. Ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirab ketuvchi chiroq mayoqchasi yoqilgan transport vositalarining haydovchilari kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifalarini bajarayotganda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sharti bilan qoidalarning 7-9-dan 16-gacha 19-20 boblari hamda yo'l belgilari va chiziqlari talablaridan chetga chiqishlari mumkin. Yo'l harakati qoidalarining 7-bobi 38-bandi bundan mustasno. Mazkur bandda tartibga soluvchining ishoralari ko'rsatilgan bo'lib, ko'k yoki ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqchasi yoqilgan transport vositalarining haydovchilari tartibga soluvchilarning ishoralariga rioya qilishlari kerak. Boshqa yo'l harakati qatnashchilariga nisbatan imtiyozga ega bo'lish uchun bunday transport vositalarida ko'k yoki ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqcha va maxsus tovushli ishora yoqilgan bo'lishi shart. Ular o'zlariga yo'l berilganligiga ishonch hosil qilgandan so'nggina imtiyozdan foydalanishlari mumkin. Ushbu imtiyozdan ko'k yoki ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqchalari va maxsus tovushli ishoralar yoqilgan transport vositalari tomonidan kuzatib kelinayotgan transport vositalari ham foydalanadilar. Kuzatib kelinayotgan transport vositalarida yaqinni o'rtuvchi chiroqlar yoqilgan bo'lishi shart. Haydovchilar ko'k yoki ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqcha va maxsus tovushli ishoralarini yoqqan holda yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga, shuningdek, ularning kuzatuvidagi yaqinni o'rtuvchi chiroqlari yoqilgan transport vositalariga to'siqsiz o'tib ketishlari uchun yo'l berishlari shart. Ko'k yoki ko'k va qizil rangli yalt-yalt etuvchi chiroq mayoqchasini yoqib to'xtab turgan transport vositalariga yaqinlashayotgan haydovchilar zarur hollarda harakatlanish tezligini darhol to'xtash imkoniyatini beradigan darajada kamaytirishlari shart. Mazkur qoidalarni chetlab o'tgan yo'l harakati qatnashchilari uchun o'rnatilgan tartibda javobgarlik mavjud. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 1-qismiga ko'ra tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli chiroq mayoqchasini yoqqan holda va maxsus tovushli signal bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalarini to'siqsiz o'tib ketishi uchun transport vositalari haydovchilari tomonidan xalaqit berish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravar miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Mazkur huquqbuzarlikni ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etish bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravar miqdorida jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum qilishga sabab bo'ladi. Ma'lumot o'rnida mazkur kodeksning 17.1 moddasi 6-qismiga ko'ra to'siqsiz o'tib ketish imtiyoziga ega bo'lgan transport vositalariga yo'l berishda haydovchilar tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklar foto va video qayd etishning maxsus avtomatlashtirilgan texnika vositalari orqali qayd qilingan taqdirda haydovchilarning ma'muriy huquqbuzarligi oxirgi zarurat holatlarida sodir etilgan deb topiladi va ma'muriy ish ushbu kodeksning 271 moddasiga muvofiq tugatiladi. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Yo'llaringiz doim bo'lsin munavvar. Sizga yaxshiliklar bo'lsin muyassar. Tilak shu, har doim, mudom, hamma vaqt o'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Mayli jahon kezing, oshing tog'u qir,
Faqat yaqinlarga bermang xavotir. Sizni oilangiz kutmoqda axir. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Hali ochilmagan dovonlar uchun, shu vatan, shu zamin, imkonlar uchun, yo'lingizga mushtoq insonlar uchun. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Ogoh etib o'tay bir lahza sizni. Tezlashmang. Xatariga qoldirib o'zni. Ohista boshqaring ulovingizni. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Ogohlik hamisha zamon talabi. Har bir jon, har tirik inson talabi. Ushbu so'z butun bir jahon talabi. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Asraganni etgay Tangrim ziyoda. Asragan xor bo'lmas ikki dunyoda. Mayli ulovdasiz, mayli piyoda. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Turfa qoidani yodlang, yod biling. Xavfsizlik ta'minlab dilni shod qiling. O'ta xushyor bo'ling. Ehtiyot bo'ling. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Afsuski, boshlarga yog'dirib kulfat, tez-tez uchramoqda turfa halokat. Yurmoqchi bo'lsangiz sog'u salomat, o'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Ko'zingizga mastlik solmasin soya. Rulda xushyor turing, bamisli qoya. Qonun qoidaga qiling rioya. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Qora ko'z bolangiz kutib intizor. Darvoza mo'ralab boqmoqda bedor. Sizga maslahatim takror va takror. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. So'zlarim bir o'tli iltijo xolos, hammasi dildagi tilaklarga mos. Bitta o'tinchim bor, bitta iltimos. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Yo'ldaman, termulib yo'lga qarayman. Vujudni xushyorlik ichra o'rayman. Men sizga hamisha oq yo'l tilayman. O'zingizni asrang yo'lda yurganlar. Siz tomosha qilgan lavhalar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tayyorlangan. Kelgusi dasturimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.